Farzandi talaba bo'lishini istagan ota-onalar manda javobi chiqqaniga qadar kontraktda o'qitishga ham tayyor bo'ladi. Ammo talabalikka qabul qilingandan keyingina to'lov shartnoma pullaridagi nollar ularni o'ylantirib qo'yadi va har gal kontrakt miqdori ko'paydi degan xabar ko'pchilikning qinomini oshiradi. Albatta, kuni kecha ham ana shunday xabar tarqaldi va ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu yil kontrakt miqdori qanchaga oshdi? Vaksina olgan talabalarga qancha miqdorda chegirma va'da qilinyapti? Hamma ham talaba bo'lishni istaydi, biroq to'lov shartnoma asosida o'qishga qabul qilinsa, oilaning iqtisodiy salohiyatidan kelib chiqib qaror qabul qilishga to'g'ri keladi. Shunday vaziyatda ko'pchilik kontrakt miqdorining yuqoriligidan shikoyat qiladi. Aslida u qanday mezonlarga asoslanib belgilanadi va oshiriladi? O'qishga qabul qilingan talaba o'zini o'qitish xarajatini qoplash miqdorida mablag' to'lash kerak. Sabab davlat granti asosida kvota ajratiladi. O'sha ajratilgan kvotani xarajati davlat tomonidan qoplanadi. Qolgan kvota mantiqan talabani o'sha o'qitish xarajatiga ketgan miqdori hisobida qiymat belgilab to'lanishi kerak. Bu talabani o'qitish xarajatini asosiy 85-90% o'qituvchini o'sha xodimlari ish haqi tashkil qiladi. Sizga ma'lum, professor o'qituvchining oyligi oxirgi 5 yilda 3.5 barobar oshdi. Bugun oddiy assistent 4.5 million qarib oylik oladi. Endi bu kommunal xizmat, boshqa joriy xarajatlar u arzimagan miqdori tashkil qiladi. Shundan kelib chiqib talabani o'qitish qiymati belgilanadi. Xarajatni ish haqini oshishiga bog'langanligi uchun bizda shunaqa me'yoriy hujjatga asosan ish haqi oshganda avtomatik tarzda kontraktdan oshib borish kerak, sababi biz uni eng kam ish haqiga bog'laganmiz. Shunga mutanosib ravishda to'lov kontrakt qiymati oshib borish kerak, bu qonunchilikda. Endi o'tgan yil pandemiya munosabati bilan o'sha fevralda oylik oshmaganda ham chegirma berildi-da oshirilmadi, to'xtatildi, muzlatildi. Ma'lum bo'lishicha shartnoma miqdori 10% ga oshirildi. Shu o'rinda ixtiyoriy vaksina olganlarga 10% chegirma ham belgilangan. 1-sentyabrdan yana 10% ga ish haqi miqdorlari oshirildi. Biz shu oylik oshgani hisobiga xarajatdan kelib chiqib to'lov qiymatini 34.4% ga oshirishimiz kerak edi. Biz 10% ga oshirmadik. Shu oshishi 21.1% ga kamaytirdik qiymatni belgilab. Ya'ni pandemiyada aholini, ota-onalari to'lov qobiliyati pasayganligini inobatga olib, bizda eng ko'p talabani qabrab olgan pedagogika, texnika, qishloq xo'jaligi, gumanitar fan yo'nalishlari bo'yicha ixtiyoriy emlangan talabaga bonus bersak, stipendiyasiz to'lov kontrakt 5.771.000. Agar u ixtiyor qilmasa vaksina olishi, unda 6.412.000 to'laydi. Endi eng yuqori qismi bu bizda huquqshunoslik xalqaro huquq yo'nalishi bor. Unda endi talaba soni ko'p emas. U demak, vaksina olsa 8.800.000, vaksinasiz 9.800.000. Bugun ommaviy emlash jarayonlari kechayotgan paytda ixtiyoriy vaksina olgan talabalarga berilayotgan bonus bu jarayonni majburiy ixtiyoriy tus olishiga xizmat qilmayaptimi? Emlash talabalar uchun ixtiyoriy. Talaba mana ko'p ming so'mlik jamoani ichiga kiradi, yotoqxonada turadi. Albatta biz buni vaksina oling deb targ'ib qilamiz, tavsiya beramiz. Bonus qiziqligi haliga qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi qadr bo'ladi. Shuning uchun buni bonusi vaqti 1-noyabrga chiqib belgilandi. Demak 1-noyabrgacha ixtiyoriy ravishda emlangan, kunduzgi shaklda ta'lim olayotgan barcha talabalar, magistr, bakalavr bu bonus olish huquqiga ega. Yangi o'quv yili avvalida yugur-yugurlar, tashkiliy iqtisodiy muammolar ham ko'p bo'lishi tabiiy. Biroq asosiysi oliy ta'lim olish istagidagi yoshlar bu kabi masalalar qarshisida o'z maqsadidan og'ishmasa bo'lgani. Nargiza Bobojonova, Siroj Hasanov, yoshlar.